yuradi manga bittaki rasavitsa voy uning lablari manga ulibayitsa figura chotki voy dout krasata jonochka moya blatata inglizcha da sanga I love you debaitai yoki fransuzcha lab je t'aime debaitai ti quiero mucho ti amo querida jole borrekan la bene tagida azerbaijon chasigami yoki da turk chasiga yapon chasigami yoki meksikani chasiga qaysi tilda baltat qilsa menda o'zbekchasiga jon ichkam yo'q qadimni gapirsam odam chasiga peru madrid ispaniya yalla yalla habibi ya dagistan isho rossiya italiya da sofiya qaysi tilda baltat qilsa menda unga yo'q qadiya jon ichkam eshitman boshimda xuli boshda xuliganka asta shagat solaman hayron daje marinka nastroyla chotki g'alati mas plotni blatatta mana hozirda modni hozirda modni azerbayjon chasigami yoki da turk chasiga yapon chasigami yoki meksikani chasiga qaysi tilda baltat qilsa menda o'zbek chasiga jon ichkam yo'q qadimni gapirsam odam chasiga peru madrid ispaniya yalla yalla habibi ya dagistan ishoy